Abdurrahim akamızın tecrübesini sizler gençe yetkizdik. Şu köçat fonasını bir tekesi de durup dur. Köçatlarımızı garantiye verelimiz. Bunu çatışıp gitmeyene ge. Zotu tozalıyı ge. Hakiki kereyski solhengliyi ge. Kuruşuz mümkün. Köçatlarımızı bir orcayda bir sargayı, bargi sargayı, başka bu tanaka bu turgan joy yok. Bu köçatlarımızı biz 100% turf yakalamız. Hatalılar umuman bu miydi bunlar? Uzun taşıyıp yok, yukatışlar, ekken adamge pateriye buna kanarsalar umuman bu miydi? Şimdi misal bana kelisin, körüşsün, haticasını közler bulan körüşsün. Hali bu kuruğu yapmaz. Assalomu alaykum barcha qadrli kanalimiz kuzatuvchilari. Abdurrahim akamizning tajribasini sizlarga ancha yetkizdik. Xudo xolasa bugun mana ko'chatda shu ko'chat xonasini bir chekasida turibmiz. Sizlarga qisqa ma'lumotni aytib o'tib ketadi akamiz. Mana ko'chat bo'yicha o'zingizni tajribangiz, aka mana o'tgan yil aytyapsiz 6 gektar joyga yetishtirgandim. Bu yil xudo xohlasa undan ham kattaroq obyomni mo'ljallayapman. Bu yil endi xudo xohlasa anu gap bori, hali general bo'lishni orzu qilmagan soldat, soldatmi, askar, askar emas deydi. O'shancha mana o'tgan yil shu 600 ming yaqin nima qilgan bo'lsak, endi bu yil xudo xohlasa biz maqsadni 1 million tiga qo'yganmiz. Endi bitta narsaga biz nima dedik, ko'chatlarimizga garantiya beramiz, buni chatishib ketmaganiga, zoti tozaligiga, haqiqiy koreyski solxangligiga, ha? Ko'chatlarimiz sifatiga mana ko'rishingiz mumkin. Ko'chatlarimiz ham biror joyda bir sarg'ayib, bargi sarg'ayib, boshqa bo'lib tanaqa bo'lib turgan joy yo'q. Bu ko'chatlarimiz biz 100% turfga qilamiz. Mana bu holatda ko'rib turibsiz. Kasetaga turf solinadi. I turf tuziga bo'ladi. Bu narsani endi bitta noqulaylik tomoni bor. Hali transportirovka deymiz, olib ketishi. Agar undan boshqa nimasi ekishlarda yoki bo'lmasa hech qanaqa xatolilar umuman bo'lmaydi bularda. O'zini tashlab yoki yo'qotishlar, ekkan odamga pateriya bunaqa narsalar umuman bo'lmaydi. Mana ko'rib turibsizlar, juda ko'pchilikka men tavsiya etaman. Hozir borgan sari shu agro sohasiga kirib borib o'rganyapman. Juda ko'p joyda noto'g'ri ko'chat olishib oladida, nobud qilib shu har xil sabablarga to'ngashadi. Shuning uchun imkon qadar tajribali odamlardan, yaxshi navlarni oladigan bo'lsangiz, ba'zi navlar rasa qaraganingiz bilan misol 100 gram, 50 gram hosil berib, kasallikka juda ham moyil bo'lishi mumkin. Ba'zi navlar hosili zo'r bo'ladi, mazasi zo'r bo'ladi, i kasalliklarga juda ham chidamli bo'ladi. Oddiy misol chaqaloqni katta qilib olguncha juda parvarish qilamiz, juda ham qiyin davr. Agar yaxshi katta qilib oladigan bo'lsak, kelajagi bir porloq bo'ladi. Albatta, shunday ko'chatni ham. Endi Rustamjon aka bitta narsani aytishimiz mumkin qo'shimcha qilib. Misol mana biz ko'chatni olib ketdi-da darvozadan chiqdi. Sizning problemingiz u yoqqa emas, tashlab qo'ymaymiz. Bizdan 100 dona olgan, ko'chat olgan odam ham biz uchun o'sha mijoz. 100 ming ta olgan odam ham mijoz. Hammasiga barabar maslahatni bir xilda beriladi. Mana shu paytgacha ko'chat bergan odamlarimizdan nechta odam ketadigan bo'lsa, xohlasa mana kelsin. Aytdim sizga, 12 yanvarda ekilgan joy bor. Yoki bo'lmasam 15-dekabrda ekilgan joy bor. Mana shular ham hozirgi kunda hosilni olyapti. Ishlik bo'lmaydi degan odamlar uchun. Misol mana kelsin, ko'rsin, natijasini ko'zlari bilan ko'rsin. Hali bu quruq gap emas. Endi misol ko'chatda olgan odamga biz qo'llariga misol agrotexnikasini yozib beramiz shpargalka qilib. O'zi umuman qanaqa ekin bo'lishidan qat'i nazar 3ta etapda ishlash kerak bo'ldi. Qulpinayimizda ham mana 1-etap, 2-etap, 3-etap. 1-etapda nima ish qilinadi? Ildiziga, asnavnoy ha? Ildiziga i namligiga qarab turish kerak bo'ldi. 2-etapimizda tanasiga ishlanadi. Tanasiga ishlanadi. 3-etapimiz hosiliga. Shuni joy-joyida berishsa bo'ldi. Misol mana chaqaloq haligi yig'laganda ovqat beriladi. Bu ham xuddi shu, bu yig'lamaydi, ovoz chiqarmaydi. Bu narsaga endi biz nima dedi o'sha agrotexnikalarini beramiz, shu o'rgatamiz boshqa qilib. Hammasini i o'rgatganda ham qanaqa qimmat oziqalar bilan emas. Steak bilan boqishmaydi-da, shu aytganimizda shu pirojka bilan, somsa bilan qorinni to'xlab qo'ysa bo'ldi. Natijaga erishib bo'ladigan oson variantlarini tushuntiramiz. Ekish texnologiyasidan boshlab. Ekish texnologiyasini ham yaxshi tomonlarini o'rgandik akadan. Bu bitta videomizni ko'rib, qisqa ma'lumot beribsizlar deb o'ylamanglar. Bundan oldin 2ta video qo'yganmiz, uni ham kanalga joylaganmiz. Kanalga o'tib ko'radigan bo'lsanglar, i biz bu yerda hozir 15 minut, 20 minut 1-2 soatda sizlarga butun bir istoriyani yetkazib bera olmaymiz. Haqiqatan qulpinoy biznesi bilan shug'ullanib, bundan daromad olmoqchi bo'lsanglar, akamizga bemalol murojaat qilib, kelib, aka bilan gaplashib, tajribalarini o'rtoqlashinglar mumkin.
Sizlarga yana qisqa yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotimiz shu edi. Keyingi videolarda ko'rishguncha katta rahmat. Aka, Usomjon, sizga ham rahmat. Salomat bo'ling. Rahmat. Sog' bo'linglar.